gün. Ogohlikka chorlamaydi. Yo'q, chorla olmaydi. Qanaqasiga? Lekin marhamat, o'tiring. Sizlar bilan kelajak insonlari ko'rsatuvidamiz. Bugungi dasturimiz mehmoni odatdagidek parapsixolog Talya Xalaba. Talya, xush kelibsiz. Xushvaqt bo'ling, Nodirpa. Kayfiyatlar qanday? Rahmat. O'zingiz yaxshimi? Yaxshi, rahmat. Talya, biz hozir siz bilan bahslashib qoldik muhabbat mavzusida. Bilasizmi, olamda shunday gap bor. Dunyoni muhabbat qutqaradi. To'ppa to'g'ri. Qay darajada to'g'ri? Muhabbat deganda nimani tushunasiz? Muhabbat o'zi nima siz uchun? Muhabbat men uchun yaxshilik, ezgulik. Masalan? Masalan, Allohga bo'lgan muhabbatim bor. Masalan? Insonlarga bo'lgan muhabbatim bor. Hattoki predmetlarga bo'lgan muhabbatim bor. Muhabbat deganda nimani tushunasiz? O'zi bu nima bu? Muhabbat tuyg'u bu. Aha, qanaqa tuyg'u bu? A'lo darajadagi. Qayerda bo'ladi? Qalbda. Qayerda qalb? Mana bu yerda. Qanaqa bo'ladi muhabbat? Qanaqa bo'ladi? Muhabbat men uchun oliy tuyg'u. Xo'p, qanaqa his qilinadi u? Faqat yaxshi narsalar bilan. Yaxshi narsa qanaqa his qilinadi qalbda? Oddiy. Juda ko'pchilik muhabbatni his qilishni bilishmaydi. Masalan, shuning uchun muhabbatni yo'q deb o'ylashadi. Muhabbat bor narsa. Muhabbat beminnat hisoblanadi. Siz sevgan narsangizdan minnat so'ramaysiz. Sevgan narsangizga hech qachon shart qo'ymaysiz, chunki siz sevasiz. Sevgi qalbdan keladi. Ya'ni beminnat keladi. U yerda minnat yo'q, shart yo'q. Ana o'sha muhabbat bo'ladi. Hissiyot borasida muhabbat jo'shqin bo'la olmaydi. Jo'shqin deganda u emotsional hisoblanadi. Emotsional hissiyot hisoblanadi. U muhabbat emas. Muhabbat sokin bo'ladi. Garmoniya bo'ladi. Ya'ni hozirgi qabul qilish bo'ladi. Borlig'icha qabul qilish, shartsiz qabul qilish bo'ladi. Ana o'sha muhabbat bo'ladi. Insonlar hattoki muhabbat nimaligini bilishmaydi. Chet elda kap bor. Qorinda kapalaklar. Buni muhabbat deyishadi. Nega? Chunki mana shunaqangi his qilamiz muhabbatda deyishadi. Lekin muhabbat haqiqiy muhabbat, beminnat muhabbat, u ishonchdan paydo bo'ladi. Ishonch va qabul qilish. Agar siz ishonsangiz va qabul qilsangiz, u holda u muhabbat bo'ladi. Ko'z bilan ko'rib, quloq bilan eshitilgan muhabbat u asl muhabbat hisoblanmaydi. U hissiyotga kiradi. Lekin har bir hissiyot orqasidan muhabbatni olib keladi. Yana bitta savol. Insonlar o'rtasidagi muhabbat, ochiqrog'i ayol va erkak o'rtasidagi muhabbat. Masalan, bitta erkak bir ayolni yaxshi ko'radi. Ayol oliy ma'lumotli, o'zini jamiyatda o'z o'rniga ega. Erkak esa bozorda savdo qiladi. Qaysidir ma'noda ular bir-birini yoqtirishadi. Ko'proq erkak ayolni yoqtiradi, ammo ayol uni qabul qilishni xohlamayapti. Chunki u bozorda ishlaydi u erkak. Bu muhabbat emas. Ayol sevmasa qanday muhabbat bo'ladi? Yo'q, ayol yoqtiradi uni. Lekin qabul qilmasa bu yoqtirish bo'lmaydi. Bu sevgi bo'lmaydi. O'sha erkakning bozorda ishlayotganligi to'sqinlik qilyapti. Demak, bu shartli. Shartli bo'lgandan keyin muhabbat emas. Agar u ayol beminnat sevganda, u erkakni qabul qiladi va ulg'ayishiga yordam beradi. Mana bu muhabbat bo'ladi. Ulg'ayish deganda o'sha erkakni ulg'ayishiga nazarda tutyapsizmi ulg'ayishini? O'zi aslida erkak kishini ulg'ayishi ham ayol kishiga bog'liq. Har bir podshoning orqasida dono ayol turadi. U yo onasi, yo singlisi, yo ayoli. Va qizi ham bo'lishi mumkin. Donald Trump. Qizi Sara. Ko'rdingizmi? Butun imperiyasini qizi boshqaradi. Dono qizi. Shuning uchun erkak kishi martabaga erishish faqat ayol kishi orqali bo'ladi. Bu fikringizga barcha erkaklar menimcha qabul qila olmasa kerak va qarshi chiqadi. Nega? Chunki ulardagi or, nomus, vijdon. Lekin or, nomus, vijdoni bilan o'sha ayol kishiga kelib, ichidagini to'kib sochadi. Faqatgina ayol kishi uni tinglaydi. U xoh ayoli bo'lsin,
xoh onasi bo'lsin, singlisi yoki qizi bo'lsin. U majburiy emas sevgilisi bo'lishi. U balkim onasi bo'lishi mumkin, dono onasi. U balkim dono singlisi bo'lishi mumkin. O'sha erkakni ichidagilarini tinglaydigan, yaxshi tomonini oshiradigan, yaxshi emas tomonini yashiradigan. O'sha dono ayol o'sha erkakni ulg'ayishiga yordam beradi. Ya'ni erkak energiyani ayoldan oladi. Chunki erkak tanasi energetik tepadan koinot energiyasi bilan oziq oladi. Ayol yer energiyasi bilan oziq oladi. Yerdan oladi oziqani pastdan tepaga. Erkakniki tepadan pastga tushadi. Chiqish va tushish deyiladi. Mana shu chiqish va tushish o'rtasida muloqot bo'ladi. Va mana shu muloqotda erkak ayolning energiyasini oladi, ayol erkakning energiyasini oladi. Lekin moddiy dunyo, davlat, boylik, hammasi moddiy dunyo yerga bog'liq. Chunki moddiy bu yer, koinot bu energiya. Ya'ni davlatni erkak ayolning energiyasi orqali oladi. Bu gapingizdan keyin bitta hadis esimga tushib ketdi. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam payg'ambarimiz ayollar bilan maslahatlashinglar. Chunki ular erkakning chap qobirg'asidan yaratildi. Yaratilganda ham eng qiyshiq joyidan yaratildi degan hadislari bor. Shu fikringiz qaysidir ma'noda hadisga ma'nodosh, uyg'un? Ha, bu gapingiz juda to'g'ri. Juda ko'p katta arboblar ham bu narsani ma'qullashadi. Taliya, ayol kishi o'z muhabbati bilan erkakni qanday qilib ulg'aytirishi mumkin? Erkak kishini sus tomonlari bo'lishi mumkin. Har bir erkakda bor. To'g'ri. Ayol kishi juda buyuk energiya sohibi. Erkakdan ham ustunmi? Erkakdan ustun energiya o'rnida bekordan bekor aytilmagan ayolni 40 ta joni bor deb. Eshitganmisiz bu narsani? Albatta. Chunki ayol kishi energetik o'rinda erkak kishidan ustun turadi. Erkak kishining energiyasi ayol kishinikiga o'xshab yarata olmaydi. Masalan, shoirlarga ilhom kerak. Xuddi shunday erkak kishiga ham ilhom kerak. Ya'ni erkak kishining ilhomi uni yuksayishiga, ulg'ayishiga ishongan ayoli bo'ladi. O'sha erkak yonida yurgan ayol u erkakni sust tomonlarini oshirishi kerak. Ko'tarishi kerak. Ko'tarishi kerak. Kuchli tomonini ham, sust tomonini ham maqtovlar orqali, xushomad orqali. Erkak kishi yaxshi ko'radi xushomadni. Xushomad orqali o'shanda erkak o'ziga bo'lgan ishonchi ortadi. Ishonchini orqasidan u erkak ulg'ayishga harakat qiladi. Demak, men shunday qilsam, ayolimga yoqar ekanman. Demak, men mana shunday qilsam, ayolimga yoqar ekanman. Bilasizmi, bir xil ayollar bor, ko'p qo'lidan hamma narsa keladi. Erkagi nima desa qiladi u ayollarni. Shunaqa ayollar bor. Bor, bor. Bilasizmi? Bo'lmasam, u ayol qattiq gapirmaydi eriga. Yomon gapirmaydi. Lekin eri nima desa qiladi. Bundaylarni ko'rib tashqaridan havasingiz keladi. Qani edi shunday oila bo'lsam. Bu oilada ayol kishini xizmati juda katta. Ya'ni bu ayol erkak kishini kamchiligini ko'rsatmasdan erkak kishini yaxshi tomonini ko'rsatadi. Yaxshisini oshirib, yomonini yashiradi. To'g'ri. Lekin yomonini yashiradi degan gap ham unchalik to'g'ri emas. Yomon tomonini yashirish emas, yaxshilash kerak. Chunki yashirilganda yomon tomoni yaxshilanmaydi. Masalan, erkak kishi semirgan, qorin qo'ygan. Misoliga, ayol kishi seni qorning bor deb tana qilishi mumkin. Erkak kishi harakat qilishi mumkin qornini yo'qotishga. Qo'lidan kelmaydi, chunki yonida madadkori yo'q. Tushunadigan ayoli yo'q. Qo'lidan kelmagandan keyin bor e'tiborishi mumkin. O'rtada muvozanat buziladi. O'zingiz tushunib turibsiz. Aqlli ayol esa bu yerda nima qiladi? Masalan, juda chiroyli, qorningiz juda yaxshi. Lekin
bu sog'likka to'g'ri kelmaydi. Men sizni sevaman. Sog'lig'ingizni o'ylayman. Shuning uchun agar siz ozgina o'zingizga qarasangiz, sog'lom bo'lasiz. Siz sog'lom bo'lsangiz, men xursand bo'laman. Aylantirib olib kelamiz. O'shanda erkak o'ylaydi. Haqiqatan ham ikkita lesnisa ko'tarilsam, xansirab qolayapman. Haqiqatan meni sevadi-da shu xotinim. Sportzalga boray chiqqan. Ko'ryapsizmi? Sig' ham kuymaydi, kabob ham kuymaydi. Ikkala tomon foyda topadi. Erkak kishi ozadi, qornini yo'qotadi. Ayol kishi yonida chiroyli erkak bo'ladi. Demak, hamma narsa shirin so'zga bog'liq. Hamma narsa ayolga bog'liq. Qanday qilsa ayol o'shanday olib ketadi. Har bir podsholarni ham orqasida ayol bor. Aqlli, dono ayol bor. Har bir ulug' zotlarni ham orqasida ayol bor. Bekordan-bekor aytilmagan. Ayolni gapiga kirgan erkak yo'lini topadi deb. Lekin ayol dono bo'lsa yo'lini topadi. Ayol dono bo'lmasa, tabiiyki yo'lini topmaydi. U ayol oldin o'sha erkakni sevishni o'rganishi kerak. Chunki haqiqiy sevgi bor joyda tana bo'lmaydi. Tanaga o'rin qolmaydi. Lekin ko'p insonlar sevishni bilmaydi. Sevish uchun nima qilish kerak? Sevish uchun oldin sevgi nima ekanligini tushunish kerak. Qanday tushunmaydi? Masalan, sevgi degan narsa bu beminnat narsa. Endi o'sha ko'zingizni yuming-da. Ko'zingizni yuming. Men sevaman degan insoningizni tasavvur qiling. Farqi yo'q, farzandingizmi, ukangizmi, endi qarindosh bo'lmasa yaxshiroq bo'ladi-ku. Faraz qiling, farqi yo'q. Endi savol bering. Men buni shu turishicha beminnat sevaman. Demak, bu sevgi. Shu turishicha o'zgartirishni istaymanmi? Yo'q. Demak, bu sevgi, chunki o'zgartirishni istamaysiz. Tushunyapsizmi? Mana shu turishicha ulg'ayishini istaysiz, o'sishini istaysiz, lekin o'zgartirishni istamaysiz. Mana shu sevgi. Endi ko'zingizni yuming. Boyagi sevgini tasavvur qiling. Qalbingiz nima his qilyapti? Muhabbatni? Qanaqa his qilyapti? Ota-onamni. Qanaqa his qilyapti? Xuddiki bir ishonchdek, bir sokinlikdek ketyaptimi? Yo jo'shqin, to'lqin bo'lyaptimi? Yo'q, sokinlik, chunki men boya ota-onamni ko'z oldimga keltirdim. Jigarlarimni ko'z oldimga keltirdim. Chunki ishonch bor. Jigaringiz, ota-onangiz bo'lgandan keyin ishonch bor. Mana shu beminnat deyiladi. Bu yerda minnat yo'q, lekin ayollar hozir hammasi ham emas. Bir xil ayollar hatto sevgi nima ekanligini bilmaydi. Ular tashqitni sevadi, aqlni sevadi, ongini sevadi, martabani sevadi. Lekin mana shu narsalarni o'sha insondan olib tashlasa, u insonni sevasanmi deb so'rasam, yo'q dedi. Menga u kerak emas unda dedi. Yo, bilasizmi? Sevgi bu ilohiy tuyg'u-da. To'g'ri. U Alloh tomonidan beriladigan tuyg'u. Bu narsani tagiga yetmaydigan odamlar ham bor. Chunki sevgi bor joyda qo'rquv yo'q. Qo'rquv yo'q umuman. Inson sevgan insonidan qo'rqmaydi. Ishonadi. Chunki sevgi bor joyda ishonch bor. Ishonch bor joyda qo'rquv bo'lmaydi. Xuddi shunday, agar siz sevsangiz u qo'rqsangiz, demak, ishonch yo'q. Ishonch bo'lganda qo'rquv bo'lmas edi. Tushunyapsizmi? Ishonch o'sha beminnat sevgini olib keladi. Qachonki siz ishonsangiz, o'shanda sevgi beminnat bo'ladi. Qachonki siz xavotir olsangiz, qo'rqsangiz, u holda ishonch yo'q. Demak, ishonch yo'q. Yigit bilan qiz bir-birini sevadi. Mhm. Bu ishonchni yigit barbod etishi mumkin. Men ishonamanki, har bir inson hayotini o'zi fikrlari orqali yaratadi. Endi e'tibor bering. Agar u qizni yigitga tashlab kelsa, ketgan bo'lsa, demak, qay bir tomonlama u qiz o'sha yigit bilan bo'lishiga ishonmagan yoki ishonchida qo'rquv bo'lgan. Tushunyapsizmi? Ya'ni o'zi oldindan to'siqni qo'yib bo'lgan. Yo'q, men demoqchi bo'lgan gapim yigit bilan qizning munosabatida o'rtasida muhabbat bor. Lekin u qizda qo'rquv bor. U qiz masalan u bilan uchrashishi ham mumkin.
Lekin yigitlarga ishonch kamroq demoqchi. Bu sizning ishonchingiz? Yo'q, yigitlar qizlarga nisbatan o'z nafsini qondirishni ko'proq o'ylashadi. Bu sizning ishonchingiz? Nega siz bunaqa fikrdasiz? Men hayotda ko'ryapman bu narsalarni. Qaysi bir o'tmishdagi ko'rganingiz? Yo'q, ayni mana shu kunlarda hayotda ko'ryapman. Tanishlarim juda ham ko'p, internetda ham, umuman kundalik hayotda ham nodir. Demak, siz tanishlaringizni ishonchini o'zingizga oldingiz. Qarang, qora deb ishongan insonda hayoti qora bo'ladi. Oq deb ishongan insonda hayoti oq bo'ladi. Agar yigitlar aldab ketadi deb ishongan insonda albatta aldab ketishadi. Agar yo'q, aldamaydi. Menga kelgan yigit men bilan yaxshi munosabatda bo'ladi deb ishongan insonda hayoti baxtli bo'ladi. Hozirgi kunda televideniya, radiolar, qo'shiqlarda hattoki sen meni tashlab ketding, u qilding, bu qilding degan narsalar, bolalar, yosh bolalar, o'smirlar bu qo'shiqlarni kuylab yuribdi. Tabiiyki, bu qo'shiqlarni kuylagandan keyin yoshlar o'sha qo'shiqlarga taqlid qilishni istaydi. Bu qo'shiqni ongida aylantiradi. 3, 4, 5 marotaba ongida aylangandan keyin mana shu qo'shiqdagi so'zlar so'z kuchi. U insonni ongiga muhrlanadi va tabiiyki bolada, qizda erkaklar tashlab ketadi yoki qizlar tashlab ketadi degan ishonch uyg'onadi. Va biz har birimiz o'z ishonchimiz orqali hayotimizni yaratamiz. U ishongan odam hayoti albatta o'shanaqa bo'ladi. Ya'ni qo'shiqda bitta qiz yig'lab uni yigiti tashlab ketganini kuyladimi? U qo'shiqni eshitgan qiz o'sha qo'shiqni kuylashni boshladi. Demak, unda o'zi xohlamagan holda ishonch paydo bo'ldi. Demak, erkaklar tashlab ketar ekan. Kinoda bitta qizni erkak kishi tashlab ketdimi? O'sha serialni ko'rib, o'sha qizda ishonch paydo bo'ldi. Demak, erkaklar shunaqa ekanda. Hali u qiz erkakni ko'rmay turib, hali yosh 15-16 yoshar qiz. Hali erkakni ko'rmay turib, lekin erkak uni tashlab ketishini ishonchini o'ziga yuklab oldi. Ongiga. Hali ko'rmay turib, bu ishongan inson ishongan narsasini olib keladi. Tabiiyki, u qizga kelgan erkaklar o'sha ishni qiladi, tashlab ketadi. Tushunyapsizmi? Ya'ni men nima uchun aytaman? Iltimos, bunaqa narsalarga qaramanglar. Chunki biz ko'zimiz ko'rgan narsaga ishonamiz. Siz kinoni ko'rdingizmi? O'sha qiz, o'sha bolani tashlab ketdimi? U qiz bir xil paytda bilasiz, e'tibor berganmisiz? Kino ko'rsangiz, kinoni ichiga kirib ketib qoladi odam. Kinoni ichida yashashadi hatto. Kinoni ichida yashashadi. Biz shuni yaratishadi o'shimiz. Ana. Ana, biz o'zimiz bilmagan holda xohlaymiz va bilmagan holda hayotimizga koinotning tortishish qonuni orqali o'sha yaxshi emas erkakni tortib kelamiz. Lekin yaxshi emas erkakni o'zi yo'q. Har bir erkak, har bir ayol o'zicha yaxshi. Hamma narsa biz ishonchimizga bog'liq. Menga kelgan erkak beminnat muhabbati bilan keladi deb ishongan odam o'sha beminnat muhabbatli erkakni oldiga olib keladi. Bu erkak balkim bundan oldingi qizga minnatli muhabbat bilan bo'lgandir. Lekin bunga beminnat muhabbat bilan keladi. Chunki bu ishonadi. Tushunyapsizmi? Demak, har bir tuyg'uni, har bir narsani ortida ishonch. Albatta. Yotadi. So'z, fikr, ishonch. Bular hammasi tasavvur orqali keladi. Biz tasavvur qilamiz. O'sha serialni ko'rgan qiz o'sha serialdagi qizni o'rniga o'zini qo'yib ko'radi. To'g'ri. Tasavvur qiladi, yaratadi. O'sha serialni ko'rgan bola o'sha serialdagi qahramonga taqlid qiladi va o'sha qahramonni rolida o'zini qo'yib ko'radi. To'g'ri. Tasavvur qiladi. Tabiiyki, bizni koinotda har bir qonun ishlaydi. Siz tasavvur qildingizmi? Yaratildi. Bo'ldi. Keyin yig'lashdan foyda yo'q. Tasavvurni o'zgartirish kerak. Dunyo muhabbatga to'la bo'lsin. Har bir inson sevsin, sevilsin. Chunki sevgi rostdan ham siz aytganday beminnat tuyg'u. Bu beminnat tuyg'u bilan har bir inson yashasin.
yashashda davom etsin. Yana bir bor ko'rsatuvimizga xush kelibsiz. Rahmat. Tinchlik, omonlikda keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha sog' bo'ling. Rahmat, Nodira opa. Hamisha sog' bo'ling. Arti va orzular mamlakati, bu mamlakatda biz bilan qoling va bizni kuzatishda davom eting.